Shuni olma sirkasini ichadigan bo'lsak, o'sha kislotnosimizni bizani 6-7 qilib inshaalloh ko'tarib olishimiz mumkin. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar charchamasdan. Bugun o'zingizlar nima vitaminli ishlatasizlar rubrikasini davom ettiramiz. Bugun biz ko'radigan narsa bu olma sirkasi. Olma sirkasini biz demak, buni ham aptechka sifatida saqlaymiz. Sababi uni shunaqa ko'p foydalari bor sog'lig'imizga. To'g'ri, ovqatlarga unaqa qo'shib olmasak ham, lekin o'zini alohida ichib turamiz. Hop, olma sirkasini nima foydalari bor degan bo'lsak, eng katta foydasi men bilgan bu organizmni demak pH level deydi. pH level bu organizmni kislotnosti. Kislotnosti maromida saqlashga yordam beradigan bir vosita hisoblanadi bu. Aytiladiki, chaqaloqlarniki 7-8 darajada bo'lar ekanda. O'zi 9 eng katta pH deydi. 7-8 juda ham zo'r pH. Lekin o'sha kislotnost qachonki biz go'shtlarni ko'p yeganda, keyin yaxshi hazm bo'lmaganda va xamirli ovqatlar ko'payib ketganda, oshqozonda demak pH leveli kislotnosti pastga, demak pastlab boradi. Ya'ni o'zi aslida uni aytganimizni kislotnost darajasi oshib ketadi. Oshgan sari pasayadi degani, ya'ni 4, 3, 2 bo'lib ketib qoladi. 2 bo'lmaydi-yu. 5 4larga tushib ketib qolar ekanda. Shu 5 4 bu uje kislotnost, oshqozonda kislotnost baland bo'ladi. Buni qanaqa qilib yo'qotamiz? Buni nima qilish kerak? Shuni olma sirkasini ichadigan bo'lsak, o'sha kislotnosimizni bizani 6-7 qilib inshaalloh ko'tarib olishimiz mumkin. Ya'ni 6 ham yaxshi hisoblanar ekanda o'zi. O'zi savol beriladi. Bu o'zi kislotaga o'xshagan bir mazasi bo'lsa, qanaqa qilib bu yana kislotnostga yaxshilab berishi mumkin? Bu qaytanga ichimiz achib ketmaydimi buni ichsak deb aytishadi-da. Ya'ni kislotnostimiz oshib ketmaydimi buni ichsak deb aytishadi. Yo'q, bu kislotnost qaytanga yaxshilab beradi, maromiga keltirib beradi. Nimaga? Ya'ni uni shunaqa svoystvasi bor ekan. O'sha iminni achigan muhitga kirib, uni yaxshilab berar ekan. Shunaqa bir izlanib ko'rsanglar, o'zingizlar ham bilasizlar. Demak, buni qanaqa ichamiz? Uni ertalab och qoringa, demak, bir stakan demak suvga, iliq suvga 1 osh qoshiq aralashtirib olamiz, ichib olamiz shuni. Shunda bizani yana bitta katta foydasi o'sha qonni suyultirishga yordam beradi bu. O'zi bilasizlar, ananda ham aytganimdek, eng katta muammo qon. Qon quyilsa, demak qonda muammo bo'lsa, demak butun tanada muammo bo'ladi. Shu qonni suyuq ushashga mana shu olma sirkasi foyda beradi. Uni ozishga ham ko'plar oladi, juda ham ko'p. Endi otsivlari bor, saytimizdan ko'rsanglar bo'ladi. Именно shunaqa turdagi olma sirkalarini ichishga tavsiya qilamiz. Ya'ni bundan tashqari bizda chuquli bor, ya'ni общий, demak, amerikanskiy Bragg, keyin Denigris italyaniki, keyin o'zimizning Lekar olma sirkalari ham bor. Hammasi ichishga yaroqli. Magazinda ichilmagan sirkasidan bular farqli. To'g'ri, narxlari sal qimmatroq bo'ladi, lekin bu fermentatsiya qilib olinadi. Tabiiy olma sirkasi hisoblanadi. Buni ichishga yaroqli bu. Boshqalarini ichish to'g'ri bo'lmaydi. Shuning uchun demak sizlarga, hammanglarga shu narsani o'zimizga ma'qul ko'rganimiz uchun sizlarga ham tavsiya qilamiz. Именно bunisini emas, qolgan Lekar ham uydagilar ichishadi. Undan ham olib kelib qo'yamiz. Denigrisdan ham ichib turamiz. Постоянно основada ichib yursa ham bo'ladi даже buni. Biz 1 oy ichamiz, orada qanaqadir dam beramiz. Shunaqa qilib olma sirkasi постоянно uyimizda turadi va buni o'sha o'zimiz tanishlarga, именно biz o'zimiz uchun ravo ko'rgan narsani boshqalarga ham tavsiya qilamiz. Olma sirkasidan uyingizda tursin deb biz sizlarga ham tavsiya qilishimiz mumkin. Hozircha sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'lganimiz shu. Salomat bo'lasizlar.